alaykum. Tomosha qilayotganingiz aspekt ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugun ham xalqaro hayot yangiliklari va uning tahlili bilan tanishamiz. Darvoqe, bu galgi sonimiz O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi bilan hamkorlikda suratga olinmoqda. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Bizda dastlabki mavzu yangi davlat rahbarlari haqida. Vyetnam va Kosovoda yangi prezidentlar hokimiyatga keldi. Ikki mamlakatda ham parlament a'zolarining ovoz berish yo'li bilan prezidentlar saylandi. Biroq Kosovo bugun Yevropaning qisman tan olingan mamlakati hisoblanadi. Ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlarning faqatgina 100ga yaqini uning mustaqilligini tan olgan. Vyetnam Milliy Assambleyasi Nguyen Xuan Phuc'ni davlat rahbari etib sayladi. U 2016-yildan buyon bosh vazir lavozimida faoliyat yuritib kelayotgan edi. Parlament vakillarining 97,5% uning nomzodini qo'llab-quvvatlagan. 67 yoshli yangi prezident bosh vazirligidan oldin hukumat apparati rahbari lavozimida ham ishlagan. Nguyen Xuan Phuc Vyetnamning hukmron kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasining bosh kotibi Nguyen Phu Chongdan keyingi prezident bo'ldi. Yangi davlat rahbari ingliz va rus tillarini ham yaxshi biladi. Kosovoda esa prezident parlament Tagi saylovlarning 3-chi bosqichida aniqlandi. Riyosa Osmani mamlakat prezidenti etib saylandi. Ma'lumotlarga qaraganda 71 kishi uning nomzodini qo'llab-quvvatlagan. Parlament esa 120 kishidan iborat. Ikki muxolif partiya va etnik serblarning manfaatlarini himoya qiluvchi partiyalar saylovda ishtirok etmagan. Ular ovoz berishni boykot qilishdi. Saylovlardan oldin Amerika Qo'shma Shtatlari va Fransiya elchilari deputatlarni kelishuvga chaqirgan edi. Ular ziddiyatlarni bas qilish, yangi prezident uchun ovoz berish lozimligini aytishdi. Biroq parlamentning 5 soatlik muhokamalaridan so'ng ham kerakli ovozlar yig'ilmadi. Faqatgina 3-chi bosqichda saylov o'z nihoyasiga yetdi. Osmani 2020-yilning noyabrida mamlakatning sobiq prezidenti Hoshim Tachi iste'foga chiqqandan buyon prezident vazifasini bajarib kelmoqda. Oldingi davlat rahbari nega iste'foga chiqqan deyotgandirsiz. Tachi harbiy va insoniyatga qarshi ayblovlar ortidan xalqaro Gaaga sudiga berilgan. Yangi saylangan prezident Osmani esa avval parlament spikeri bo'lib ishlagan. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, Kosovo Respublikasi uzoq muddatli jiddiy nizolardan so'ng 2008-yilda Serbiyadan mustaqil bo'lib chiqqanini e'lon qilgan edi. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlarning bir qismi uning mustaqilligini tan olgan, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari rahbariyati ham. Biroq ular bu qarorni Balqon yarim orolidagi tinchlikni mustahkamlashga intilish deya baholashgan. Fransiya, Britaniya, Belgiya va Italiya ham Kosovo qarorini qo'llab-quvvatlagan. Ispaniya, Kipr, Gretsiya, Slovakiya va Ruminiya esa bunga qarshi chiqqan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining o'sha vaqtdagi favqulodda yig'ilishida Rossiya Kosovo bayonotini qoralagan edi. Serbiya rasmiylari esa Kosovoni tan olgan har qanday davlat bilan diplomatik aloqalarni uzishini bildirgan. Kosovoni 1999-yildan buyon NATO va Birlashgan Millatlar Tashkilotining kuchlari nazorat qilib keladi. Markaziy Osiyo davlatlaridan faqat Qozog'iston bu voqeaga munosabat bildirgan. U Kosovoning mustaqilligini tan olmaydi. O'zbekistonning esa bu qarorga nisbatan rasmiy pozitsiyasi bildirilmagan. O'zbekistonlik siyosiy ekspertlar ham bu borada turlicha qarashlarga ega. Afg'oniston Islom Respublikasi esa Kosovo qarorini ma'qullagan. Turkiya ham mustaqillikni birinchilardan bo'lib tan olgan. Serbiya esa bunday davlatlardan o'z elchilarini chaqirib olgan. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Iordaniya qiroli Abdulloh II'ga qarshi fitna uyushtirilganligi ma'lum bo'ldi. Voqeaning eng qiziq jihati shundaki, ushbu fitnada sobiq valiyaxt shahzodasi ayblanmoqda. U bilan birgalikda yana 20ga yaqin shaxsning surishtiruv doirasida hibsga olinganligi ma'lum qilindi. Biroq shahzodaning o'zi hech qanday ayblovlarni tan olmayapti va o'zining qirolga sodiq ekanligini ta'kidlamoqda. Marhum qirol Husaynning o'g'li bo'lgan shahzoda Hamza ibn Husayn Ammondagi o'z saroyida uy qamog'iga joylashtirildi. Qirollik hukumati uning o'z o'gay akasi, qirol Abdulla II'ni taxtdan ag'darish maqsadidagi ehtimoliy fitnasini tekshirmoqda. Hukumat vakillarining fikricha, fitnada qirollik oilasining yana bir a'zosi, shuningdek mamlakatdagi qabilalar sardorlari va xavfsizlik organlari vakillari qatnashgan. Hibsga olish jarayonlari davom etmoqda. Shahzoda Hamza o'z otasining qirolligi davrida valiyaxt bo'lgan. 4 yillik bu valiyaxtlikdan so'ng bu maqom hozirgi qirolning to'ng'ich o'g'liga o'tgan. Biroq fitna qachon va qay holatda, kimlar tomonidan amalga oshirilishi kerak bo'lgani sir tutilmoqda. Sobiq valiyaxt shahzodasining gaplariga qaraganda, u hozir telefon va internetdan uzib qo'yilgan. Shuningdek, u hech qanday fitna tayyorlamaganligi, hukumat faoliyatini ham tanqid ostiga olmaganini aytib o'tdi. Hukumat tizimidagi 15-20 yillar davomida yomonlashib borayotgan boshqaruv tizimi, undagi xatolik kamchiliklar uchun men javobgar emasman, deya qo'shimcha qildi u. Ba'zi axborot agentliklarining ma'lum qilishicha, qirol
qirollik oilasining boshqa a'zolari ham birin-ketin hibsga olinmoqda. Balki bu amaldagi qirollikning o'z hokimiyatini mustahkamlashdagi bir rejasidir. Balki haqiqatda fitna. Bu bizga qorong'u. Vaholanki sobiq valiyax shahzoda o'zini qirollikning amriga topshirgani, mamlakat konstitutsiyasi va qonunlariga bo'ysunishini aytib o'tdi. Mamlakatimiz O'zbekistonning ham xalqaro maydonda tashqi siyosiy faolligi oshib bormoqda. Eron Islom Respublikasining tashqi ishlar vaziri Muhammad Javod Zarif O'zbekistonga rasmiy tashrif bilan keldi. Shuningdek, so'nggi kunlarda Koreya Respublikasi Milliy Assambleyasi spikeri hamda parlament a'zolaridan iborat delegatsiya ham yurtimizda bo'ldi. Muhammad Javod Zarif davlatimiz rahbari qabulida ham bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev bugungi murakkab pandemiya sharoitida ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik muntazam rivojlanib borayotganligini alohida ta'kidladi. O'z navbatida Eron tashqi ishlar vaziri prezident Mirziyoyevga iliq qabul uchun minnatdorlik so'zlarini izhor qilib, Eron prezidenti Hasan Ruhoniyning salomi va samimiy tilaklarini yetkazdi. Muloqot chog'ida alohida e'tibor iqtisodiy hamkorlik masalalariga, savdo aloqalarini rivojlantirish va yangi kooperatsiya loyihalarini ilgari surishga qaratildi. Transport kommunikatsiyalar sohasida hamkorlikni chuqurlashtirish zaruriyati haqida ham gapirildi. Xususan Eron dengiz portlaridan samarali foydalanish va O'zbekiston-Turkmaniston-Eron-Ummon transport yo'lagini rivojlantirish yuzasidan fikr almashildi. Shuningdek, xalqaro va mintaqaviy siyosatning dolzarb jihatlari, shu jumladan mintaqaviy xavfsizlikni ta'minlash va Afg'onistonda tinchlik jarayonini ilgari surish masalalari yuzasidan fikr almashildi. Eron tashqi ishlar vaziri o'z tashrifi davomida hamkasbi Abdulaziz Komilov qabulida bo'ldi. Vazirlik matbuot xizmatining ma'lum qilishicha tomonlar siyosiy, savdo-iqtisodiy, transport kommunikatsiya, investitsiya, madaniy-gumanitar va boshqa sohalardagi munosabatlarning bugungi kundagi holati va istiqbolini muhokama qilgan. Muloqotda shuningdek Afg'oniston masalasi bo'yicha ham fikr almashildi. Eron O'zbekistonning Afg'oniston borasidagi pozitsiyasi va amaldagi ishlarini qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Dasturimiz davom etadi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin, Germaniya kansleri Angela Merkel hamda Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan birgalikda videokonferensiya aloqa o'tkazdi. Liderlar suhbat chog'ida Ukraina, Belarus, Liviya va Suriyadagi vaziyatlarni ham tahlil qilishdi. Fransiya prezidentining matbuot xizmatida aytilishicha, Germaniya va Fransiya rahbarlari Putinning e'tiborini Rossiya muxolifati rahbari Aleksey Navalniyning huquqlarini hurmat qilish va sog'lig'ini asrash zarurligiga qaratgan. Ularga Navalniy ishining obyektiv holatlari to'g'risida tegishli tushuntirishlar ham berib o'tildi, deyiladi Kreml veb-saytida. Shuningdek, Putin, Merkel va Macron koronavirusga qarshi Rossiyaning Sputnik 5 vaksinasini Yevropa ittifoqida ro'yxatdan o'tkazish, ushbu preparatni Yevropa ittifoq mamlakatlarida hamkorlikda ishlab chiqarish va yetkazib berish istiqbollarini ham muhokama qildi. Umuman olganda, muzokaralar amaliy va samimiy muhitda o'tdi. Kun tartibidagi barcha dolzarb hamkorlik ishlarini davom ettirishga kelishib olindi, deyiladi Kremlning rasmiy bayonotida. Rossiya Federatsiyasi prezidenti bilan bog'liq yana bir muhim xabar. Ko'rsatuvimizning oldingi sonlarda ta'kidlab o'tgan Vladimir Putinga yana bir bor prezidentlik saylovlarida ishtirok etish huquqini beruvchi Davlat Dumasi tasdiqlagan qonunni Putinning o'zi ham imzoladi. Bu degani endilikda uning bugungi kunga qadar bo'lgan barcha prezidentlik yillari nolga tenglashtiriladi va kelasi ikki muddatda u bemalol prezidentlik saylovlarida ishtirok etish huquqiga ega bo'ladi. Ma'lumot o'rnida ushbu qonunni Davlat Dumasi 3-chi o'qishdan so'ng 24 mart kuni, Federatsiya kengashi esa 31 mart kuni tasdiqlagan. Endi Rossiya prezidenti lavozimini konstitutsiyadagi o'zgarishlar kuchga kirgunga qadar egallab turgan shaxslarning ikki muddatga prezidentlikka saylanish taqiqi olib tashlandi. Ya'ni konstitutsiyadagi o'zgarish bo'yicha bir shaxs Rossiyada ikki martadan ortiq prezident bo'lishi mumkin emas. Biroq tuzatishlardan biriga ko'ra, ushbu cheklov konstitutsiyadagi tuzatishlar kuchga kirgunga qadar davlat rahbari bo'lib ishlaganlarga nisbatan qo'llanilmaydi. Shuningdek, qonun loyihasiga ko'ra, Markaziy saylov komissiyasi raisi va deputatlarga yangi talablar joriy qilinmoqda. Jumladan, Markaziy saylov komissiyasiga 30 yoshga to'lgan Rossiya fuqaroligiga ega shaxs rahbarlik qilishi mumkin. Deputatlar esa doimiy ravishda mamlakatda yashashi shart. Biz esa vaziyatni tahlil qilish maqsadida siyosiy ekspertga izlanamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi suhbatimiz siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori, Bilim Karvoni ilmiy tadqiqot markazi direktori Farhod Fazilovich Talipov bilan birgalikda olib boriladi. Farhod Fazilovich, xush kelibsiz.
Assalomu alaykum. Xabaringiz bor. Bugungi kunga kelib O'zbekistonning xalqaro maydondagi faolligi, ya'ni aktivligi oshib bormoqda. Tashqi siyosiy faolligi ancha yuqori va bu o'rinda ham tashqi siyosiy kuchlarning o'zida ham ular jim qarab kuzatishgani yo'q. Masalan, Koreya Respublikasi Milliy Assambleyasi spikeri va parlament a'zolaridan iborat delegatsiyaning O'zbekistonda bo'lishi, undan oldin boshqa Yevropa davlatlari delegatsiyalarining O'zbekistonda bo'lishi va yaqindagina Eron Islom Respublikasi tashqi ishlar vaziri Muhammad Javod Zarifning O'zbekistonga rasmiy tashrifi bo'lib o'tdi. Siz siyosiy ekspert sifatida bugungi kundagi O'zbekiston va Eron aloqalarini qanday baholaysiz va hamkorlikning istiqbollari qanday bo'lishi mumkin? Ha, juda qiziq savol. Men nazarimda Eron to'g'risida gap borganda biz doim bir narsani tasavvur qilishimiz kerak. Bu bir o'ziga xos jabr antiqa davlat bo'lib, Janubiy Osiyoda joylashgan bo'lib, u bir nechta jihatlari bilan boshqa davlatlar orasida ajralib turadi. Va shu nuqtai nazardan O'zbekiston manfaatlari bilan nuqtai nazardan qaralganda ham O'zbekistonni shu Janubiy Osiyo mamlakatlari bilan hamkorlik nuqtai nazardan qaralganda ham Eronning o'rni, Eronning mavqei deymizmi, o'zgacha. Avvalambor bir eslatish kerak bo'ladigan bir jihati shuki, biz uchun Eron bu doim mana shu 90-yildan beri, ya'ni mustaqillikka ega bo'lgandan boshlab to bugunga qadar O'zbekistonning tashqi siyosatida Janubiy okeanlar, Janubiy portlarga yo'l ochish uchun juda muhim joyda joylashganligi bilan Eron ajralib turadi. Ma'lumki, 90-yillardan beri O'zbekiston tashqi bozorlarga koridorlarni, savdo yo'llarini ochishni bir ustuvor yo'nalish deb belgilagan. Va hattoki mana shu 90-yillarda muayyan bir konsepsiya mavjud edi, ya'ni loyiha bu Markaziy Osiyo, O'zbekiston, Turkmaniston, Eron va Oman yo'nalishida temir yo'l koridorini barpo etish. Bu loyiha amalga oshdi ham. Mana men bu uni Tijan, Serex, Meshxat degan bir bo'g'inda temir yo'lni yaratish kerak edi va bu yo'l qurildi ham. Shu orqali mana endi Markaziy Osiyo mamlakatlari Tijan, Serex, Meshxat degan mana shu bo'g'in orqali Eronning temir yo'l tizimi bilan bevosita aloqa bo'ldi, ulandi. Va demak, Janubiy Osiyoga va undan so'ng shu Yaqin Sharq davlatlariga yo'l ochildi desak ham bo'laveradi. Bugungi kunda mana shu tarzda, ya'ni transport yo'llarini, tarmoqlarini kengaytirish nuqtai nazardan muzokaralar ham davom etyapti va yangi loyihalar ustida ishlar olib borilyapti. Xususan olganda mana oxirgi shu janob Zarif kelganda ham aynan mana shu muammo, ya'ni transport masalalari, transport kommunikatsion infrastruktura va yo'llarni ochish masalasi ham muzokaralarning eng markazida bo'lib turgandi. Ya'ni savdo-sotiq, madaniy aloqalar va hokazolar orasida aynan mana shu transport masalasi, transport kommunikatsion loyihalar o'rtaga qo'yilib, muhokama qilindi. Xususan mana hozir ekspertlar orasida va nafaqat ekspertlar orasida, rasmiy doiralarda ham muayyan bir mavzu ko'tarilib, muhokama bo'lyaptiki, O'zbekiston janub tomon, ya'ni janubiy, ya'ni Hind okeani tomon yo'llarini qurishda, yangi koridorlarni ochishda manfaatdor ekan. Qaysi yo'llar eng iqtisodiy nuqtai nazardan eng manfaatli, foydali deb turlicha modellarni, turlicha loyihalarni solishtirgan holda qiyoslab tahlil qilishyapti. Bevosita Afg'oniston orqali janubga Mozor Sharif, Qabul, Peshavar degan yo'nalish muhokama qilinadi yoki bir burilishda Eron orqali davom ettirish shu temir yo'llarini qaysi biri iqtisodiy jihatdan ko'proq foyda beradi, xavfsiz degan masalalar atroflicha hozir o'rganilyapti. Va albatta mana bir yo'nalish agarda ustuvor deb tanlansa boshqa yo'nalishdan voz kechiladimi yoki qandaydir bir raqobat bo'ladimi yo'llar orasida. Bitta shu transport masalasining o'zi juda ko'p hozir fikr mulohazalarga sabab bo'lyapti. Ekspertlar turlicha fikrlar bildirilyapti. Va qolaversa bu faqatgina iqtisodiy masala ham emas. Ya'ni transport, kommunikatsion imkoniyatlarini yaratish O'zbekiston uchun, balki buni ketidan yana geosiyosiy o'lchamlari ham bor. O'zi umuman olganda yo'llardan qat'iy nazar, transport masalasidan qat'iy nazar Eron to'g'risida gap borganda aytishimiz kerak, uning joylashuvi va umuman tarixiy xalqaro munosabatlar tizimidagi mavqei, roli aynan mana shu geosiyosiy o'lchami bilan ajralib turadi. Xususan mana hammamizga ma'lum, Eron xalqaro sanksiyalar ostida turibdi hozir. Bir tomondan AQSh, bir ikkinchi tomondan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Eronga nisbatan sanksiyalar o'rnatilgan. Sanksiyalarning o'ziga yarasha bir xalqaro oqibatlari bor. Bu faqatgina Eronga nisbatan qandaydir bir ta'sir emas, uning xalqaro o'lchamlari ham bor. Ya'ni boshqa davlatlar ham sanksiyalar ostida turgan davlatlar bilan hamkorligini
cheklashtirishdan boshqa yo'li yo'q, majbur bo'ladi. Chunki sanksiyaning ma'nosi ham aynan shunda. Shuning uchun ham biz shuni ham hisobga olishimiz kerak. Eronning xalqaro sahnadagi o'rni oson emas, oson emas. Turlicha muammolarga duch kelgan Eronning o'zi toki sanksiyalar bekor qilinmasa ekan, sanksiyalar olib tashlanmasa ekan, u bilan bu davlat bilan bo'ladigan hamkorlik ham chegarasi juda tor bo'ladi. Shuni ham hisobga olishimiz kerak. Geosiyosat bu yerda baribir xohlaymizmi yo'qmi o'zini sezdiradi. Demak, O'zbekiston va Eron munosabatlaridagi eng asosiy yo'nalishlardan biri iqtisodiy hamda transport kommunikatsion nuqtai nazardan bo'lsa, Eronning o'zi uchun O'zbekiston bilan hamkorlik qilish mintaqadagi geosiyosiy sahnada o'zining haqiqiy pozitsiyasiga ega bo'lish degan javob kelib chiqyapti sizning javobingizdan. Farhod Fazilovich, yana bir holat xabaringiz bor. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin Rossiya Davlat Dumasi tomonidan tasdiqlangan qonunga imzo chekdi va bu qonunning asosiy mohiyati shundaki, bugungi kunga qadar bo'lgan prezidentlik yillari nolga tenglashtirilib, ya'ni Putinning va kelgusi saylovlarda ketma-ket yana 2 marta o'z nomzodini qo'yish imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin bu qonun ortidan. Siz buni vaziyatni qanday baholaysiz va bu haqiqatga qanchalik yaqin? Haqiqatda ham Putin keyingi saylovlarda ham o'z nomzodini qo'yishi mumkinmi? Konstitutsiyadan o'z maqsadlari yo'lida foydalanganligi qanchalik haqiqatga yaqin sizningcha? Juda ham haqiqatga yaqin. Aks holda bunday o'zgartirishlar konstitutsiyaga kiritilmagan bo'lar edi. Bu aniq ravshan bo'lgan holat, aynan Putin uchun bunday o'zgartirishlar kiritildi deb o'ylayman konstitutsiyaga. Agarda mana shu masalani o'zi, ya'ni Putinning oldingi muddatlari nollashtirilib, endi yangi qaytadan boshidan yana 2 marotaba saylanishga huquq berilgan ekan, o'zi nima uchun bunday qilindi degan savol tug'iladi. Umuman olganda 2 muddat bilan cheklanishning o'zining tamoyilining ma'no mohiyati nimadan iborat? Ya'ni bir shaxs, bir grajdanin davlatning rahbari bo'lib 2 marotadan ortiq saylanishga haqqi yo'q degan tamoyil o'zi tarixan nimadan kelib chiqqan degan savollar bo'ldi. Nima uchun cheklovlar bor? Bu bejiz emas, chunki demokratik nazariyada agardaki muddat cho'zilsa, har bir shaxsning bir o'zining psixologik bir tabiiy holati shuki, suiiste'molga imkoniyatlar ko'payadi. Ya'ni qanchalik ko'p shu o'zining lavozimida o'tirsa prezident bo'lib, suiiste'mollar ehtimoli ko'payadi degan bir tasavvur bor nazariyada va shuning uchun ham cheklovlar o'rnatilgan. Har bir davlatda u yoki bu shaklda bunday cheklovlar mavjud va ko'pincha biz ko'rganmiz, mana shu kuzatamiz xalqaro munosabatlar sohasida ayrim davlatlar garchi bunday cheklovlar o'rnatgan bo'lsa ham konstitutsiyasida avtoritar rahbarlar o'zining manfaati yo'lida mana bir qandaydir shunday bir imkoniyatlarni qidirib topib o'zini muddatini cho'zishga bahona qidiradi va oqlaydi ham yuridik jihatdan. Shunday holatlar bor. Bu ko'proq shu nodemokratik avtoritar rahbarlarga xos bo'lgan harakatlar, intilishlar. Shuni eslatadi bizga Putinning mana shu hozir yangi qonunga imzo qo'yganligi. Ya'ni uning muddatlari nollashtirilib, yana 2 marotaba saylanishga huquq berilishi uning albatta mana shu demokratik tamoyillarga bo'lgan munosabatini bildirib turibdi. Menda bu borada bir oldingi sovet rahbarlarini eslatdi bu holat. Brejnev degan bir rahbar bo'lgan sovet paytida umrini oxirgacha rahbar bo'lib qolgan Sovet ittifoqida 25 yildan ortiq rahbarlik qilgan Sovet ittifoqida kerak bo'lsa mana shu agarda imkoniyatdan foydalansa Putin haqiqatan ham yana 2 marotaba saylansa Brejnev degan rahbarning ham rekordini urib yuborishi mumkin degan bir hazil tug'ildi. Qanday bo'lmasin, baribir bu hammaga aniq ravshan bo'ldiki, bu albatta demokratik qaror emas, nodemokratik qaror. Lekin nima maqsadda qilindi, nima uchun kerak bo'ldi mana shunday qaror degan savol tug'iladi. Demak, Putinning keyingi saylovlarda ham ishtirok etish ehtimoli juda yuqori. Keling, endi masalani boshqa tomondan qaraymiz. Lider sifatida bugun Rossiya uchun Putin naqadar kerak? Xalqaro maydonda ruslarning, umuman olganda Rossiyaning pozitsiyasi uchun Putin qanchalik muhim? Putinning hukmronligi davrida Rossiya nimalarga erishib, nimalarni yo'qotdi sizningcha? Ha, mana shu haqiqatan ham tabiiy savol tug'iladiki, nima maqsadda qilindi bunday qaror? Muddat cho'zildi. Buni bir jiddiy sababi borki, shunday yo'lga turdi va shunday qaror qabul qildi Putin deb. Nazarimda bunga bir 2-3 ta sabablar bor. Avvalambor Putin emas, Rossiyaning o'zi hozir uning xalqaro holati murakkab.
Ya'ni bir tomondan mana AQSh tomonidan, Yevropa ittifoqi tomonidan sanksiyalar, xuddi mana Iron gapirganimizdek, sanksiyalar ostida turibdi. Ya'ni bu sanksiyalar o'zini sezdirmay qolmaydi, salbiy ta'siri bor, baribir xohlaymizmi yo'qmi iqtisodiy ta'siri va xohlaymizmi yo'qmi xalqaro obrusi, Rossiyaning obrusi nuqtai nazardan va hozir AQSh bilan Rossiyaning munosabatlari keskinlashib ketdi. Shu darajada keskinlashdiki, qaltis, qo'pol murojaatlar ham bo'ldi. Xususan tashqi ishlar vaziri Lavrov Yevropa bilan butunlay aloqalarni buzishga, uzishga tayyor ekanligini, Rossiyani tayyor ekanligini e'lon qildi. Juda qaltis bayonot. AQSh bilan kerak bo'lsa qandaydir to'qnashuvlarga ham tayyor ekanligini Rossiya tomonidan bayonotlar jaranglayapti. Ya'ni keskinlashib ketdi munosabatlar. Va shunday kontekstda, bunday sharoitda, bunday muhitda balki Rossiya uchun faqatgina qattiqqo'l rahbar kerakdir, faqat ugina Putindek qattiqqo'l odam G'arb bilan teng gaplasha oladi, teng munosabatlar qura oladi va sanksiyalardan oxiri qutulishga olib chiqa oladi Rossiyani bir amallab degan balki fikr yotgandir bu qaror ketida. Ya'ni Putindek qattiqqo'l siyosat kerakdir hozir Rossiyaga va xalqaro sahnada Rossiyani aynan manfaatlarini oxirgacha himoya qilish uchun. Qolaversa, ichki siyosatida ham Rossiyani rivojlantirish, reformalarni, demokratik islohotlarni davom ettirish uchun ham, qarang qanaqa paradoks, demokratik islohotlarni davom ettirish uchun ham nodemokratik uslub tanlanib, o'zi haqiqatan ham ichki vaziyati ham oson emas. Mana Navalniy hodisasini bilamiz va hokazo. Shularni o'zi ham balki taqozo etyapti. Shunday siyosatchi, shunday rahbar kerakligini, chunki unga alternativ hozir figura mavjud emas, balki degan tasavvur ham mavjud. Qolaversa, sobiq sovet makoni degan uchinchi sabab bor. Sobiq sovet makoni deganimizda mana shu sobiq sovet respublikalari nazarda tutiladi va ularni qayta birlashtirish degan g'oyasi Putin uchun bir xuddiki hayot mamot masaladek bo'lib turibdi. U o'sha o'zi shu g'oyani ilgari surib oxirgacha yetkazmoqchi bo'lgandek, ya'ni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq degan birlashmani yaratib, barpo etib, oxirgacha shu g'oyani, shu loyihani yetkazmoqchidek ko'rinadi. Va tarixda mana shu Putin Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqni tuzib ketdi degan bir xuddi maqsad yotgandek tuyuladi. Xususan mana O'zbekistonni ham chorlab bu birlashmaga O'zbekiston kuzatuvchi maqomida hozir ishtirok etyapti, to'laqonli a'zo emas va har holda bu hozir bir o'tmish davr desak bo'ladi, Yevrosiyo birlashmasi va buni mustahkam bir tashkilotga aylantirish niyati Putin uchun balki bu juda bir eng katta bir g'oya deb agarda shuni e'tirof etsak, albatta buni davomiyligi, buni oxirgacha yetkazish faqatgina Putin bilangina bog'liq bo'ladi. Balki shu ham sababdir, mana uchinchi sabab. Putin hozir ketishga tayyor emas, ya'ni ikkita muddatni tugatib ketishga balki tayyor emasdir. Aytmoqchisizki, boshlangan siyosat davom etishi kerak. Xalqaro tashkilotlarda, xalqaro maydonlarda va xalqaro munosabatlarning to'la darajadagi subyektlari bilan bugungi kundagi pozitsiyalar davom etishi kerak va buning uchun Rossiyaga Putin kerak. Ha, lekin bittagina bir nima deymiz, alohida bir o'ziga xos fikr bilan tugatmoqchi edim. Bilasizmi, ko'pincha mana misol keltirdim boshida, avtoritar rahbarlar o'zining muddatini cho'zish uchun turlicha bahonalar topardi va keyin oxiri qonunchilikka ham, konstitutsiyaga ham o'zgartirishlar kiritib, muddatini yo nollashtirib boshidan boshlardi yoki hozirdagi amaldagi muddatini cho'zishga 5 yildan 7 yilga degandek o'zgartirishga harakat qilardi va hokazo. Demoqchimanki, qanday bo'lmasin, birinchidan cho'zish uchun mana hattoki yana ikkita muddat ham beraylik deylik Putinga, oxirida yana bir boshqa yangi bahonalar tug'ilishi mumkin, yana ikkita muddat berilishi uchun, bu cheksiz bo'lishi mumkin. Ya'ni bu bor oxiri oqibat islohotlarga borib taqaladi. Nima uchun Putinga alternativ yo'q hozir, alternativa figura yo'q? Nima uchun shunga o'xshash obro'li, kerak bo'lsa qattiqqo'l, mayli Rossiyaning manfaatini xalqaro darajada himoya qila oladigan, G'arb bilan bemalol gaplasha oladigan boshqa alternativ figura yo'q va shu orqali agarda demokratik tamoyillarni oxirgacha bajarib, unga moyil bo'lib, yangi saylovlarda yangi prezident kelsa, xuddi shu Putinni ishini davom ettira oladigan yangi odam nimaga yo'q, paydo bo'lmadi, nimaga nima deymiz, parvarish qilinmadi deydigan tabiiy savol tug'iladi. Va bu hamma uchun ham asosan ayniqsa sobiq sovet respublikalari uchun ham bir saboqli holat deb o'ylayman.
Ko'rsatuvimiz davom etadi. Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on Anqara shahrida rasmiy tashrif bilan kelgan Yevropa kengashi rahbari Charles Michelni qabul qildi. Delegatsiya tarkibida bo'lgan Yevrokomissiya rahbari esa muzokaralar davomida noqulay ahvolga tushib qoldi. Chunki unga uchrashuv davomida o'tirish uchun kursi yetmay qoldi. Yevropa ittifoqi institutlarining rahbarlari Turkiyaga tashrifi chog'ida Erdo'g'on bilan uchrashishi aniq edi. Protokolga ko'ra, ular prezidentga iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish g'oyalari va qochqinlar masalasi bo'yicha takliflarni berishi kerak edi. Erdo'g'on ma'muriyatining xabar berishicha, muzokaralar o'tkazish joyida bundan oldin faqat shu miqdorda o'rindiq qo'yilgan. Muzokaralar boshqa xonalarda o'tkazilishi mumkin edi, ammo bunday bo'lmagan. Videoda ko'rinib turganidek, Erdo'g'on Charles Michel bilan ko'rishgach, Yevrokomissiya rahbari o'ziga ajratilgan joyni izlay boshlaydi. Noiloj Фон дер Ляйен ханым бош орындық топа алмай ханада турген диванге отырады. Бу бир кичик хато ёки инобатга олинмаган ҳолатдек туйулиши мумкин, аммо сиёсатда бу каби жараёнлар катта маънога эга. Ваҳоланки Европа Иттифоқи йиллар давомида Туркияни иттифоқ аъзолигига қабул қилиш бўйича аризаларини рад этиб келади. Шунингдек, Европа гигантлари Туркияни иттифоқ интеграциясига путур етказувчи куч деб билишади. Бу эса албатта ўзаро алоқаларга таъсир этмай қолмайди. Endigi xabarlar koronavirus pandemiyasi va vaksinatsiya ishlari haqida. Gruziya bosh vazirida ham virus aniqlandi. Shuningdek, Argentina prezidenti xuddi Pokiston Islom Respublikasi prezidenti kabi koronavirusga qarshi vaksinani qabul qilgach virusga chalindi. Shu bilan birgalikda qo'shni davlat Qozog'iston prezidenti ham Sputnik 5 vaksinasi bilan emlandi. Saudiya Arabistoni esa faqatgina emlangan fuqarolarni ziyorat uchun qabul qilinishini ma'lum qildi. Gruziya bosh vazirining koronavirusga topshirgan testi musbat chiqdi. Hozir u o'zini izolyatsiyaga olgan. Biroz oldin bosh vazir Gruziyadagi koronavirus tarqalishi bilan bog'liq vaziyat tufayli joriy qilingan aksariyat cheklovlarni olib tashlash to'g'risida ma'lum qilgan edi. Qozog'iston prezidenti esa mamlakatning o'zida ishlab chiqarilgan vaksina bilan emlandi. U o'zini yaxshi his qilmoqda. Shuningdek, Qosim-Jo'mart To'qayev fuqarolarni emlashi va jamoaviy immunitetni shakllantirish bilangina koronavirusni yengish mumkinligiga ishonch bildirdi. Saudiya Arabistoni esa muqaddas safari uchun eshiklarini ochmoqda, biroq bir shart bilan. Ziyorat safari uchun ruxsat olishni istaganlar koronavirusga qarshi vaksinaning har ikki dozasini qabul qilishlari lozim. Shundan so'ng ziyoratchilarga emlangan maxsus statusi beriladi. Argentinaning 62 yoshli prezidenti esa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida o'zida koronavirusga moyil alomatlar sezganini yozib qoldirdi. So'ngra u ham virusga chalingani ma'lum bo'ldi. Eng e'tiborli jihati shuki, u yanvar oyida Rossiyaning Sputnik 5 vaksinasi bilan emlangan edi. Bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Xalqaro hayot sahifalarida ro'y bergan va davom etayotgan yangiliklar va ularning tahlilini bizda kuzatishda davom eting. Agarda siz bu galgi sonimizni tomosha qila olmagan bo'lsangiz, ekraningizda ko'rinib turgan mana bu manzillar orqali bemalol qayta ko'rishingiz mumkin. Biz esa ko'rsatuvimizni suratga olishda yaqindan yordam bergan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligiga minnatdorlik bildiramiz. E'tiboringiz uchun tashakkur, xayr, salomat bo'ling.